O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2021 yil 3-avgustdagi voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatishni yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosi yuzasidan voyaga yetmagan shaxslar tomonidan jinoyat va huquqbuzarliklar sodir etilishini oldini olish, voyaga yetmaganlarning nazoratsizligiga qarshi kurashish maqsadida Samarqand shahrida 2021 yilning 17-sentabrdan 18-sentabrga o'tar kechasi Samarqand shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi, huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'limi, voyaga yetmaganlar masalalari bo'yicha inspektor psixologlari, tayanch punkti profilaktika inspektorlari, viloyat ichki ishlar boshqarmasi, huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi va unga bevosita bo'ysunuvchi voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markazi xodimlari hamkorligida tungi reyd tadbirlari o'tkazildi. Kim bo'lib ishlaysiz? Yordamchi. Ofitsiantmi? Yo'q, kanashi. Ayingiz biladilarmi uydagilar? Shu men shu yerda ishlashingizni biladilar. E'tiroz bildirmaydilar, shundaymi? Bu bola mana shunaqa joyda mumkin emas. Shu uchun hozir biz shu holat bo'yicha hujjatlashtiramiz. Red davomida Samarqand shahridagi bir necha tungi klub, bar va kompyuter o'yinlari bilan shug'ullanadigan ko'ngilochar joylar ko'zdan kechirildi. Tadbirlar davomida bir necha voyaga yetmagan shaxslar tunda nazoratsiz va qarovsiz holda yurganligi, ushbu maskanlarda bo'lib, turli o'yinlar bilan band ekanligi aniqlandi. Jumladan Samarqand shahar Rudagi ko'chasida joylashgan kompyuter o'yinlari xonasi tekshirilganda 3 nafar voyaga yetmaganlar ota-onasining kuzatuvisiz va nazoratsiz ekanligi ma'lum bo'ldi. Voyaga yetmagan shaxsni klub, diskoteka, bar, kompyuter xonalar, restoranlarda bo'lishi bir o'zi bo'lishi man etilgan. Bu bilan ham tanishmisiz? Mana ikkita nafar voyaga yetmagan shaxs sizni mana bu baringizda ishlayapti va tungi vaqtda bo'lishiga yo'l qo'yapsiz. Qarovsiz bo'lishiga, ya'ni ota-onasiz siz shu yerga kelib ishlatyapsiz, uni mehnatdan foydalanyapsiz. Mana siz albatta qonunni buzdingiz. Sizga nisbatan hozir ma'muriy bayonnomalar tuziladi. Çünkü siz mana şu voyaga yetmagan shaxsni ishlatyapsiz ve tungi vaqtda bo'lishiga yo'l qo'yganingiz uchun sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Tadbirlar davomida tungi vaqtda nazoratsiz ve qarovsiz yurganligi aniqlangan voyaga yetmaganlarning ota-onalariga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Holat bo'yicha to'plangan hujjatlar esa qonuniy chora ko'rish uchun Samarqand shahar hokimligi huzuridagi voyaga yetmaganlar ishlari bo'yicha idoralararo komissiyasiga yuborildi. O'tkazilgan mazkur reyd tadbirlari davomida jami 24 nafar qarovsiz va nazoratsiz yurgan voyaga yetmaganlar viloyat ichki ishlar boshqarmasi, huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasiga bevosita bo'ysunuvchi voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markaziga joylashtirildi. Tadbir yakunida tegishli ta'lim muassasalari ma'muriyati nomiga ham taqdimnomalar kiritildi. Bu yo'nalishdagi profilaktik tadbirlar viloyatning barcha shahar va tumanlarida doimiy o'tkazib borilmoqda.